Şeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ba'd. Endi bizning bugun kelgan darsimiz bo'lsa, As-Sag'irji rahimahulloh yozgan Fiqhul Hanafi ve adillatuhu degan fiqh kitobimizning g'usli bobiga keldik. Biz bundan burungi darslarda kichik tahorat, al-vudu'ni bütün farz, vacib, sünnet, mustahablar bilan so'zlab o'tib bo'lgan edik. Endi bugun so'z aytganimiz ya'ni cho'ng tahorat, ya'ni g'usl tahorat, yuyinish degan. Babul g'usli, g'uslning bobi. Endi bizga musannif oldi bilan g'uslniki lug'at jihatdagi bo'lgan tunishtirishini so'zlaydi, uni keyin istilohdagi ma'nosini so'zlaydi. Lug'atdagi g'usl degan lug'atda nima degan bo'lsa, al-ghuslu bi dammil g'ayni tamamu g'aslil jasad. Ya'ni g'usl deganimiz g'ayn harfiniki dammasi bilan pish bilan, ya'ni g'u al-ghuslu degan g'u harfi bilan badanning hammasini yuyish. Badanniki to'liq qismini yuyishni nima ataladi? G'usl deb ataymiz. Bizning Uyg'urchada ham de yuyinish deymiz, ya'ni yuyinish. Yuyinish degan bo'ladi. Endi va ismun lil ma'illazi yughtasalu bihi. Ya'ni g'usl qilgan, yuyinadigan suvning ham ismi bo'ladi. G'usl degan ikki ma'nosi bor. Biri yuyinishdan iborat bir harakat. So'zlisi yana birichi yuyinadigan suvni ham g'usl deydi. Endi val g'isl, ya'ni g'aynning zil bilan kelsa, bikasril g'ayn, g'aynning zil bilan g'isl deb kelsa, val g'isl deb kelsa, ma yughsalu bihi min as-sabuni va ghayrihi. Ya'ni supun va supundan boshqa kiyimni yaxshi chiqarish uchun ishlatiladigan suyuqliklar. Supundagi supunga o'xshagan narsalarni g'isl deydi. Anladingmi? Xo'sh, endi bizga nima jihatdan bo'lgan, lug'at jihatdan bo'lgan tushuntirishni aytib bo'lgan bo'ldi. Lekin g'usl degan istilohdagi ma'nosi nima desa, istilohdagi ma'nosi bo'lsa, shu lug'at ma'nosiga o'xshash chiqadi. Ya'ni yuyinish, butun badanni olishsiz nima yuyish deb ataladi, g'usl deb ataladi. Xo'sh. Endi yana bir masala bor. G'aynning zivri bi fathil g'ayn, g'asl. G'asl deb kelsa, g'aynning zivri bilan bu yuyish degan bo'ladi. Yuyinish emas, ya'ni butun badanning yuyinish emas, balki nima? Ma'lum bir a'zoni, butun badanni bo'lamdi, qandoq bir yerni bo'lsa-bo'lsin, yuyish faqatlam, yuyish deb ataladi. G'aslan, g'aynning zivri bilan yumak degan masala bo'ladi. Endi bizga g'usl deganniki tushunib bo'lgandiki, g'usl deganda biz g'uslning farzlari bor. G'uslning farzlari qaysi desa, g'uslning farzlari deb atadi. Fardul g'usli, g'uslning farzi al-madmada, birinchi farzi og'izni chayqash, g'arg'ara qilib, og'izga so'yilib, og'izni chayqash, val istinshaq degan burniga suv ilish. Istinshaq degan burniga suv ilish, istinfar degan burnidan suvni chiqarish degan bo'ladi. Ya'ni burniga suv ilishning o'zi nima? G'usldagi farz. Va g'aslu jami'il badan. Ya'ni g'usl emasa, va g'aslu jami'il badan. Yani jami badanning hamma yerini olisiz, chalisiz nima? Yumaq. Bu g'uslning 3-farzi. Demak, bu 3 ishdan qaysi biri qilinmay qolsa g'uslda, bu g'uslni qaytadan erishga nima? Lozim keladi. Bu g'usl hisob qilinmaydi. Endi val farqu baynahu va baynal wudu. Endi g'usl bilan tahoratning orasidagi farq nima? G'usl bilan tahoratning orasidagi farq nima desa, annahu ma'murun bi ghaslil wajhi fil wudu. Ya'ni tahorat oluvchi tahoratda yuzni yuyishga buyurilgandir. Yuzni yuyishga, ya'ni ya ayyuhallazina amanu iza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum. Agar siz namoz o'qimoqchi bo'lsanglar, yuzinglarni yuyinglar. Deblam yuyish qo'yilgan, normal yuyish. Val muvajahatu la taqa'u bi batinil anfi wal fami. Bu davatudiki bu yerda demakchi bo'lgani, tahoratda og'izni chayqash nima? Farzmi sunnatmi tahoratda? Ayyo, tahoratda og'izni chayqash sunnat. G'uslda og'izni chayqashni farz dedingiz.
Madmada qilishni farz dediniz, bu nima farq bor? Farq nima desa, tahoratda fagsilu wujuhakum. Yüzünlarni yuvinglar, yüzünlarni yuvinglar deb kelgan. Oyatning o'zida yüzingni yuvinglar deb kelgan. Vel muvajaha. Endi vajhga nimadan chiqqan asli? Muvajahadan chiqqan. Yüzleşish. Bir odamda qaraganda birisi-birisining yuzi ko'rinib turadigan yer nima? Vajh deb ataladi. Vel muvajahatu la taqa'u bi batinil anfi vel fam. Muvajaha degani yüzleşish degan bunun içi ve ağzının içi de yüz vermeyin. Ben sizge qarasam mesela, Abdullah'a qarasam, Abdullah'ın ağzının içini görmeymen. Burnunun içini görmeymen. Neyini görmeymen? Taşlarını görmeymen. Yani demek Allah Teala fagsilu vucuhakum dedi ayette. Yüzünlerini yuyunla dedi. Yuyunla degendekin ağzının içini yuyuş, terzine hükme girmeydi o. Burnunun içini yuyuş, terzine hükme girmeydi. Ben qardım yüzümle yani. Ben şunda yüzleşke baktımda körüngen yani yüzünü üzerine periz. Adağındakin ağzımın kalkının içini mi? Kalkının da körünüp durgan yerini yürüyüş. Bunun meyalerini yüz periz. Körünüp durgan yani. Yüzleşip durgan yani. Ama yüzünüp durgan yani yürüyüş nime? Periz emez. Hüküm bu içe. Öfil gusl. Gusl çoğu. Hem de guslen tarihteki delinin farkını bilse gusıldı kelgen buyruk bolsa ma'murun bi tathiri jami'il beden. Bedenin hammesini yani tathir yani qattiq paklashga buyurilgandir. Faqat yuvib qo'yish ham emas. Yuvish deganda paklanish ham mumkin, paklanmas ham mumkin. Ba'zan narsalarni qattiq paklamasa, yuvib qo'ygan bilan kishilar chiqamdi, chiqmaydi. Ba'zan narsalarni. Paklash degan gap bilan yuvish deganniki farqi bor. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de dedi ki yani Maide suresinin 6. ayetinde ve in kuntum junuben ma fattahharu. İşte eğer junub bo'lib qolsanglar fattahharu. Qattiq paklaninglar. Fattahharu degan tashdid bilan o'qilgan ha. Tashdid bilan o'qilgani nimani mubolag'atni ifodalaydi. Mubolag'a. Ya'ni qattiq paklaninglar da normal emas qattiq paklaninglar deb buyurilgandir. Fa degan sababi yani. Shu sababdan yacibu gaslu cemi'i ma yumkinu gasluhu minel beden. Yani bedenin yuğulup bulunduğu ki yani hemmesini yuğuş nima? Gusülde vacip buludu. Taharet koşmaydı. Bedenin yuğulup bulunduğu ki yani hemmesini yuğuş nima vacip buludu. İlla batinel ayn. Fakat lam közünün içini yuğuş vacip emez. Ala ma merra. Ötken gap bilan çünkü közünün içini yuğuş nima? Mümkün buluşumundaki zarar var. Közünün içini yuğsa zarar. La darara ve la dirar. Bi hilafi batinil enf degan burnun içinin hilafı bilen, ağzının içinin hilafı bilen. Nemiş qasi haythu yumkinu gasluhuma. Çünkü ağzının içi bilen burnun içini yuş mümkün. Bunu yuğulu buludu. Lakin közünün içini yuğulu olmaydı, yuğulu bo'lib qolsa közünün nima ziyni bor. Vala darara fihi degan gap. Yani ağız bilen burnunun içini yuyishda zarar yok ama közünün içini yuyishda çok zarar bor. Feyecibu anda olgandan közünün içini yuyish vacip olmaydı. Ağız bilen burnun içini yuyish vacip boludu. Mabil delil. Şuna onu mabil delil. Hem de yeni bir delil. Yeni bir delil ve kad teakkede. Hem de bu yukarıki delilimiz bilen birge bu gusluda ağzını ve burnun içini yuyish mümkün bo'lganligi yani hammasi hatto kindiklarning içini hatto ki yuyish mümkün bo'lgan yani hammasini olisiz chalishsiz yuyishniki farzligi Ali radhiyallohu anhu rivoyat qilgan hadislar nima texmi ta'kidlandi texmi kuchtab dedi bu hadis bo'z qaysi Ali radhiyallohu anhu payg'ambar sallallohu alayhi vasallam rivoyat qilib deganki payg'ambar sallallohu alayhi vasallam degan man taraka mawdi'a sha'ratin min janaba kimki bir tukning o'rnini janobatdan bo'lgan bir tukning o'rnini quyib qo'ysa quyib uni yumsa fu'ila bihi uningga ashu quyib qo'ygani bilan kaza va kaza minanlar degan davzaqdan shundoq azoblar bo'ladi. Yani ashu demak ashu yumg'an quruq chaliqagan yerdan davzaqning o'ti tutishida qiyomat kuni ashu chaliqab qo'yganiga nima qiladi? Davzaq azobi bilan azoblanadi degan hadisni men payg'ambardan anladim deydi Ali radhiyallohu anhu. Qala Ali radhiyallohu anhu bunday dedi. Famin thamma adaytu yani aşağıdan başlap yani ben Resulullah'dan aşağı hadisini anlayan yerden başlap benim çeçimini Resulü'ye ben beşimli gibi yani çeçimini düşman tuttum. Adeytu diyen çeçimini düşman tuttum. Femin themme adeytu rasi
Ben şu yerden başlayıp çeçimni düşman tuttum. Çeçim öç olup kaldım. Hep 3 kıdım dedi. Ve kâne yecuzzu şa'rahu. Diyen gep yani eli reziyalanın beşini devamlı kılmaya kıkattı. Yakta diyen gep yani yahluk ya yuhal kütetti beşini. Beşini mi nakılıp küttürattı. Her haftada bey çeçini küttürattı. Şunu mı? Hem de bazıları için mümkün. Çaş koyuş diyen Resulullah'ın sünneti dedi. Resulullah'ın çeçe duluk ekip durattı. Resulullah'ın sünneti bu kanda gep dese Peygamber Aleyhisselam baş İslam'ın iktidar İslam'da baş baskışlarda mezgillerde çarşını koygan idi. Kin ahir ömrü çoğu Peygamber Aleyhisselam hac kıldı. Hacetül Veda'da çeçini çürüvetti Peygamber Aleyhisselam. Çeçini çürüvetti. Onundan keyin Peygamber Aleyhisselam uzak kama hacılarını yenip berip sefer eydi kiselti gep Rabi'el evvel eyda vefat oldu. Demek Resulullah ahir ömründe qanday halat ketip o çeçe çürülgen halat ketdi. Şundan mı? Yani İslam'da urunlaşqa vaqtın özü Peygamber Aleyhisselam ketken vaqtı çeçe çürülgen halat ketdi. Hani eli radiyallahu anh'ın ne deydi o? Hani çaç qo'yish ruxsat. Agar chiroyli qo'yib, tozalab, tarab, g'usl qilgan vaqtida jinobatni g'usl qilganda chalisiz, alisiz yuvsa bo'ladi. Chash qo'ydim deb buni paq-paq qo'yib, to'pa, maynat, kel, pitni tugratildigan, unda qo'ymay, chiroyli qo'ysa bo'ladi. Lekin qo'ymaslik nima? Afzal. Peygamber Aleyhisselam'ın ahirindeki hayatı çaş koyması falan ötken çaş koysamayın pes koyur. Yani g'usl qilsa su asan yutudigan holatda. Ammo bir adam qo'ysa uni ruxsat, gunohkor bo'lmaydi. Chiroyli qo'ysa da savob bo'ladi. Chiroyli qo'yib Rasulullah'niki bir şey chechayotganda qo'ysa savob bo'ladi. Lekin buni cho'qim g'usl qilgan vaqtda alohida e'tibor berib, alohida ko'ngil bilib, chalisiz, alisiz boshini yuvish kerak. Yana bir dalil İbn Abbas radıyallahu anh rivayet qilgan bir hadisda İbn Abbas radıyallahu anh degan ki Maymuna radıyallahu anha bundoq degan. Ben Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'ge g'usl qilish uchun suvni quyib qo'ydim. Fegasele yedeyhi merrateyn. Peygamber sallam qo'lini 2 qatim yuvdi. Aw thalathan. Yani 3 qatim yuvdi. Thumma afraga ala shimalihi fegasele madakirahu. Andaki üzünün sol qo'liga o'ng qo'lidan suvni quydi. An üzündeki avratlarini yuvdi. Üzünün avratlarini yuvdi. Andakin üzünün qo'li bilan ziminga sürkedi. Uzun qo'lini shunda zimin qo'yib ziminga sürkedi. Andan keyin og'izni chayqidi. Ziminga sürkedi deganga men ziminga sürkib qo'lni yana yuvib tozalaydi. Yuvib bo'lgandan keyin andan keyin og'izga suv oldi. Vastan chaqqa burniga suv oldi. Va g'asala wajhahu degan uniki yuzini yuvdi. O'zining ikki qo'lini yana jaynaklar bilan quchab yuvdi. Andan keyin afada ala jasadihi degan o'ziniki badaniga suv to'kdi, suv quydi. Badaniga suv quyib bo'lgandan keyin summa tahawwala min makanihi. Andan keyin o'zining o'rnidan yo'tkilib faqasala qadamayhi. Andan o'zining ikki futini yuvdi. Yuyungan yuzini yo'tkilib, o'zining ikki futini yuvdi. Mana bu g'uslniki jimi nima faoliyatlar shu. Buni Abu Davud, Sunan Abu Davud rivoyat qilingan. Xo'sh. Hamda va yana vojib bo'ladigan masalalardan ve yecibu isalul ma'i ila athna'il lihyati ve usuliha. Suni sakalının aralarına ve sakalının tigiga su g'usl qilgan suni yetkizish vojib bo'ladi. Chachiqana emas, balki sakallarni aynı yetkizish aralab tigiga yetkizish vojib bo'ladi. Tahiyyat uchun emas, tahiyyatda suni tekizib qo'ysa bo'ldi. Lekin g'usl uchun mo'shunda aralab taglarga uchun mundaq qilgan. Ve ma amkana min al-jasad bila haraj. Yani jasad degani badan. Badanniki urullarni shu qiynalmay yetkizib qo'ygan hammaga mushunda qo'lni nimalar qo'lni silab ulab yurish vojib. Bunda yetmaydigan yerga suv to'kamiz ham tabii. Yetadigan yerga hammaga mushunda qilib turish kerak. Va uning qatoridan ya'ni yuydigan yerga vojib bo'lgan qatorlardan ayol kishining avrati, ayol kishining tashqi avrati, ichki avrati emas, tashqi avrati. Hamda wala budda min zawali ma yemna'u wusul al-ma' ila al-jasad. Yani bedenge suyun yetişini tutup kaladigan narsani yo'qotish lozim. İnsonda bedenge suyun yetişini tutup kaladigan har qanday narsani yo'qotish kerak. Mesela katlila'il adafir mesela. Tırnaklarni hozir xin emas, tırnaklarni yo'q qo'ydigan bir nima bor. Sirlar bor. Shunda sirlar lak degandek narsalarni nima chiqarib tashlash kerak. Mushu suni tırnak yetişini tutup kaladi. Uni keladi mesela bunda öyle remontchilik qildiganlar. Tümürbekdek
Yumurtachilik qilganlar masalan silikon degan narsa bor bu yerga. Yilim. Silikon degan yilim shu. Yilimlar qo'lga yuqib qolsa, bug'ara degan ya'ni yilimlar qo'lga yuqib qolsa, buni cho'qim chiqarib o'tish kerak. Chunki bu narsalar ko'zga ko'rinmaydi, lekin suvning badanga yetishini to'sib qoladi. Tarati nima kamol bo'lmay qoladi. Shunday narsani hammani pokizlab chiqarib o'tib tarat edish nima? Vojib bo'ladi. Endi farz bo'lg'ini xo'sh, yuqorqi farzlarni bildik. Endi shu yuqorqi o'rinlarni qancha qatim yuvish farz desa, val fardu al-ghaslu marratan wahidatan mustaw'iba. Degan farz bo'lg'ini bir qatim osh butun badanni mustaw'ibadagi kamil to'liq chalasiz yuvish farz. Bir qatim. Shu qatim emas, bir qatim. Va yuftaradu ghaslu daxili qulfatin gap. Endi er kishi o'zining avratiniki, ya'ni xatnelikning ichkirini yuvish ham farz. La usra fi fasxiha. Yani xatnelikni mana tartibga o'rilsa, qiynalmay o'rilsa, buni yuvish ham farz bo'ladi. Endi bunda degani bir adam yangi musulmon bo'lgan odam bo'lsa, masalan, kafir. Yangi musulmon bo'ldi, yangi musulmon bo'lgan kafir xatni qilmag'ili. Xatni qilmagan bo'lsa, buniki shu yuvish farz bo'lgan bir yer bor. Xatni qilinmagandan keyin shu ziyoda go'sht, osh go'sht itib olgan bo'lsa, shuni tartibga o'rilsa, oson o'rila olsa, yuvish vojib bo'ladi. Va in ta'assara la yukallafu bi. Yani agar qiyin bo'lsa, buni tartibga o'rish qiyin bo'lsa, undan taklif qilinmaydi, uni qiling deb turilmaydi. Va ma'bir va yuftaradu ghaslu daxili surratin mujawwafa degan gap, ya'ni mujawwafa ichiga kishib ketgan, semizlikdan ichiga kirib ketgan kindikning ichini yuvish farz. Yani mujawwafa ichiga kirib ketgan, yani bu semizlik dardidan ichiga kirib ketgan kindikning ichini yuvish farz qilinadi. Nima qiladi? Annahu min kharijil jasad. Çünkü o asli cesedin sırtığı da var. Asli o taşkarda. Bir adım semirip durmakta çıkışetken. Çıkışetken. Çünkü kolunu tıkıp dur bir iş gerekinde. Ve la haraca fi gasli. Bunun yüzde harac yok. Yani kıyıncılık yok. Ve yuftaradu gaslu thuqubi thakbi desek burada uzunin. Kulakının pütüqamı ayal kişi olsa, moncak salıdığan, zira salıdığan, quluqiniki itib qolmagan, bitib qolmagan tushuklarni yuvish nima? Farz. Demak, qani adamil haraj. Bunda bir qiyinchilik, haraj yo'q, qiyinchilik yo'q. Ammo quluqi tushuk itib qolgan bo'lsa, uzoq zaman zira solmay, monjaq solmay, nega? Bitib qolgan bo'lsa, itilib qolgan bo'lsa, buni tushuk ichib yindi qalab yuvmaymiz. Uni qo'ydik. Hamda va yuftaradu ghaslu daxilil madfur, ya'ni urilgan chach, madfur degan o'rma chach. Örme çarşının içini yuvish farz qilinadi. Min sha'rar rajul, er kishining chechi olsa. Agar er kishi olsa, er kishi masalan chachini uzun qo'yib, burunqi Xitoyniki burunqi zamonda Chin xandonlik deganda chechini uydirgan odamlar bor. Xitoyniki. Manju degan bir millat chechini uydirdi. Masalan, endi chechini er kishilab chechini uygan bo'lsa, bunda er kishiniki chechini shu o'lgan chachdan echib, qaytaga yetkazish nima bo'lganiga vojib bo'ladi. Lekin ayol kishi olsa vojib emas. Ayol kishi payg'ambar sallallohu alayhi vasallam qo'ygan. Ve yelzamuhu hadluhu mutlaqan, er kishi chechini yeyishi mutlaq shaklda lozim, vojib bo'ladi. Nima qali kavnihi laysa zinatan. Chunki er kishiniki chechini uyib olishi, o'rib olishi er kishiga zinnat emas u. Er kishi deganga chechini chuytib o'tish bo'lsa, o'z holatida to'qlash nima? Zinnat. Ayol kishini do'ri bo'lish zinnat emas. Mishar hozirgi zamonimizda qattiq bo'lgan erlarning ayollarni do'ri bo'lishi intayin ig'ir hozirgi zamonda. Ayollar erlarni do'ri olgan, erlar ayollarni do'ri olgan. Cemiyetimiz intan buzuk bir zamanda yaşadığımız. Allah Teala hem böyle hidayet versin. Fela haraca fi halli. Akşiniki çeçini, örgen çeçini yişi nima? Qiyinchilik yo'q. Agar qiyinchilik bo'lsa, buni biz xato qilmaymiz. La na'tabiruhu. Nima qilib o'rdi chechini? Nima qilib oladi chechini ayol kishini do'rib. Va la yuftaradu naqdul madfur min sha'ril mar'af. Endi ayol kishining chechidan o'rilgan chachlarni chuvish nima farz qilinmaydi. In taral ma'u fi usulihi. Degan gap, agar suv ashuniki yiltizga, chachniki yiltizga, sangrab tushgan emas, chachning tigiga suv yetsa, suv sizib qolsa, uniki nimasida o'lgan chachlarning uchini chuvib yeyishi farz emas. Nima qilib dalil nima desa, lima rawat Ummu Salama, Ummu Salama radhiyallohu anha rivoyat qilgan hadisni aytadi. Ummu Salama radhiyallohu anha degan, ya Rasululloh, inni imra'atun ashuddu dhufra ra'si. Men chechimni qattiq chin o'ydigan bir ayol. Chechimni qattiq chin ashuddu degan gap,
çın üyeymen. Zufran esiri degen çeçimni üyeşini çın kılman. Ma bir kıl ibadet. Yeni bir ibadette innimratun eşeddu zufru esiri degen. Men şunda bir ayal ki meneki çeçimniki örmesi bek çın. Degen çeçim bizden de kırış deydi, kırış. Yani çeşne üyep onunkin onu yaşmak kıyın. Çeçim çiğ birbirine çiğilip kalıdı. Kıyın, çeçimni örümükin bir kıyın, onu yaşmıkim nima bir kıyın demek cemde. Kıyınçılık ba. Efe enquduhu lil cenabe. Cenabetin guslu kılış için çeçimni hemen örümü çeşitlerini yişimem mu, çuymem mu dep. Şunda dep Ümmü Seleme radıyallahu anh'a Resulullah'ın sorudu. Kale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi. İnnemâ yekfîki sana pakatla sudun 3 uruç sunu elip şu örümü çeşitlerini üstüne koysan nima kufaya kılıdı. 3 uruç. Haseyat. 3 uruç denge. Bir su, 3 uruç denge. Çünkü ilgili zamanlarda azıcık dombu yok. Sunu kuyduğun. Azıcık cömekler yok. Nima dastın sunu munda kulumuz elip uçlap tartaldığın gibi. Sümme tufidi ala sa'il cesedik. Andaki siniki kalan bedeninki sunu tükse. فإذا أنت قد طهرت فإذا أنت قد طهرت yani şunda kılsan فإذا diye undaq da yani sen şu yukarıma degende kılsan أنت قد طهرت yani sen pak bolgan boldun yani cenabetin pak bolgan boldu. Ve fi rivaya yani bir rivayette vagmizi qurunak inde kulli hafna degan gap her bir uruş qilgan chaqda vagmizi qurunak degan ölme charchagini sıkkınmıda sık. Bunu kiyimni sıkkanda ömür şaşağına sıkkın degan bo'ldi g'imasi degan. Ve li qavlihi aleyhisselam Peygamber Aleyhisselam'ın qavli jetidin emmer raculu fel yanshur ra'sa. Peygamber Aleyhisselam nima qildi akshi bununla bu hüküm kirmeydi dese ama erkişi yüzündeki çeçeni nima qilsin çuvsun fel yagsilhu çeçeni yusun hatta yabluğa usul şer su çaşniki tigi yetken kadar. Ve emmel mar'a amma ayal kişi fela aleyha Allah tanqudahu. Ayal kişi çeçeni çoğumasa onun hiç qanday günah yok. El hadis bu hadisne Sünen Ebi Davud'da rivayet kılıngan. Ve amma iza kana şa'rul mar'a amma ayal kişinin çeçi mutelabbid degan gap bankılangan bolsa ev gaziran yoki köp bolsa gazir köp bolsa bihaythu yemna'u isalal ma yani sunun yetişini tusup aldığan derecede köp bolsa ila usul yani tikke çeçe katırılgan yoki çeçe katırıp koyulgan yoki çeçin köpçülüğünde ve tekke sunun tekkeni ben söğütmeydiğim bunda derecede bolsa fela budde min naqdihi çeçine çuşu lazım. Ve yuftaradu gaslu beşareti lihyeti ve şa'riha. Hem de sakalının tirisini yuyuyor ve şa'riha diyen sakaldaki çaşlarını yuyuyor işte ben perlis kılınadı. Velev kânet kesifeten eğer cennet ve kuyak boğusu mu? Kuyak boğan takdirdi mu? Ve beşareten velev kânet kesifeten ve beşareti şarib bulutniki tilisini yuyuş ve beşeretil hacib kaşının tilisini yuyuş nima hemmisi paris. Men bu kaşının bulutlarniki şunu biz bulutni çüytürdük yani. Bulutni çüytüp taşısak qalbi qutulmaz. Kaşını çüytüşkü olmaydı. Şunun için bunda kaşını bunda adam bunda yupqap qeşniyimiz olmaydı. Bunda kaşını tekki yetkizüş vacip deydi.